Mana bunga o'xshagan hayvondan ham past tabaqada yuradigan, ya'ni o'ldirib yorsa ham shunaqangi to'g'ri. Biz hazar qilamiz va biz bu narsani qabul qilmaymiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mavzuyimiz bizning davlatlardan, bizning davlatimizda bachchavozlikni LGBT deymizmi yoki bir jinsli insonlar deymizmi? Mana shular o'z huquqini talab qilib, ya'ni bizning diyorlarda va hamda bizning shariatda, islomda mana bu narsa katta jinoyatligi uchun va katta gunoh kabiralardan bo'lganligi uchun va Alloh taolo bu narsani la'natlaganligi uchun biz diyorlarda ham mana bu narsa jinoyat hisoblanadi. Shuning uchun ham mana bu bir jinsli insonlar nima qilyapti? Mana bu jinoyat hisoblamaysizlar, mana bu jinoyatni olib tashlaysizlar. Biz davlatda, mana bu davlatda biz erkin yuraylik deb turib, o'zlar taroq qilib chiqyapti. Endi bizni diyorlardagi insonlar hammalari nima? Hammalari oqil, farosatli biladi. Shuningdek, hayvonlar ham mana shular erkak-erkak yoki ayol-ayoliga yurmaydi, yaqinlik qilmaydi. Hayvonlar shunaqa. Endi insonlarchi? Insonlar eng yani baland tabaqadagi insonlar da Alloh taolo shunaqa qilib yaratgan. Endi insonlar ichida shunaqa qilib chiqayotganlar bo'lsa, bu insonlarni biz oqil bo'lgan, farosatli bo'lgan musulmonlar nima qiladi? Hayvonlardan ham past ko'radi-da buni. Hayvonlardan ham past ko'rishlik kerak. Misol uchun deylik, bir o'ldirishlik joiz bo'lgan hayvonlar bor. Ulardan ham past turadi-da bu. Ya'ni o'ldirib yorsa ham shunaqangi to'g'ri. Nimagaki biz aytyapmizki, hayvonlardan ham past tabaqada bular. Endi bular davlatdan, biz yurgan joylardan, biz yashayotgan shaharlardan, davlatdan mana bu narsani talab qilishligiga na davlat ham ruxsat bermaydi, na biz ruxsat bermaymiz-da. Biz xalq, bizning diyorlarda yashayotgan xalqlar bu narsani hech kim qabul qilmaydi. Musulmonlar, bizi tarafdagi diyorlardagi insonlar bu narsani qabul qilmaydi. Bu narsani qabul qilmaymiz. Nimayaki bilamizki, Lut qavmini eshitganmiz. Tarixda o'tgan Alloh taolo tinimsiz ularga balolar yuborgan, osmonlardan tosh yog'dirgan, yerga yutqazgan. Biz mana bu balo kelib qolishligidan qo'rqamiz. Mana bu insonlar bizi diyorlarimizda yashaydigan bo'lsa, demakki Alloh taolo bizi diyorlarga balo yubormasdan qo'ymaydi. Ularga keladigan balo albatta, ya'ni bizga ham zarar tegishligi mumkin. Ana shu jihatdan ham bizi diyorlarga mana bu insonlar kelib xohlaganini qilib yurishligidan yoki o'z ochiq-oydin shunga o'xshagan ishlarni qilishligidan biz hazar qilamiz va biz bu narsani qabul qilmaymiz va bu insonlar bizi oldimizda bemalol yurishligiga ruxsat bermaymiz. Hozirgi zamonda Lut qavmi deb atasak ham mubolag'a bo'lmaydi. Rasululloh alayhissalotu vassalom shunday marhamat qilganlar. Kimda kim Lut qavmini amallarini qiladigan bo'lsa, Alloh taolo ularni la'natladi deb turib 3 marotaba takrorlab qaytaradi. Ana shuning uchun ham bular talab qilgan, talab qilib chiqqan narsani bizning yashab yurgan shaharlarimiz, davlatlarimiz, davlat boshliqlari bu narsani qabul qilmasligini va bu insonlarga erkinchilik huquqini bermasligini talab qilib qolamiz. Ana shu jihatdan ham biz yashab yurgan diyorlarda, biz yashayotgan shaharlarda mana shunga o'xshagan insonlarga o'rin yo'q. Mana shu insonlarga o'rin yo'q. Ya'ni bizi oldimizda musulmonlar yashab yurgan joylarda, musulmonlar madaniyatning insonlar yashab yurgan joyda mana bunga o'xshagan hayvondan ham past tabaqada yuradigan insonman deb yuri. Endi o'zini insonman deyapti-da, lekin biz inson o'rnida ko'rmaymiz. Nimagaki biz ularni hayvondan ham past o'rinda ko'ramiz.
hayvondan apa sorunni ko'ramiz. Mana shunday ekan biz ularni oldimizda bemalol ochiq-oydin yurishligiga qarshimiz va biz bu narsani qabul qilmaymiz. Nimagaki biz Alloh taoloni g'azabidan, Alloh taoloni azobidan qo'rqamiz. Ana shu insonlar biz oldimizda bemalol har xil ishlarni qilib yuradigan bo'lsa, biz unga indonmasak, Alloh taolo albatta Lut qavmiga yuborgan azoblarini, balolarini albatta yuboradi. Alloh taolo mana bu narsadan barchamizni saqlasin va qolaversa bizning diyorlarda mana bu insonga o'xshagan hayvon tabaqasidagi insonlarni bizning diyorlardan daf qilsin. Nimagaki bo'shagan insonlarni bizning diyorlarimizda joy yo'q. Va qolaversa sizlar ham talab qilishinglar mumkin-da. Endi nimani talab qilasizlar desa, bular ochiq-oydin yurmasligini talab qilishinglar mumkin. Nimagaki asha hayvon tabaqasidagi inson ham o'zining huquqini talab qilib chiqyapti davlatdan. Lekin davlat ruxsat bermagan u jinoyat. Bizning davlatlarimizda birning ishi, bizning shaharlarimizda bu ish jinoyat va islom degan jinoyat, shariat bo'yicha ham jinoyat. Shuningdek, ular talab qilib chiqyaptikanmi? Biz ruxsat bermasligini talab qilishimiz kerak. Endi bularga qarab turib, qanaqa fitratdan ekan deysiz-da? Xoroz xoroziga qichqirmasa, bular qanaqa qilib bir-biriga qichqirar ekan deysiz-da? Bu qanaqa fitrat? Alloh taolo insonni tabiatan buna qilib yaratmagan. U qanday kelib qolgan deysiz-da? Hayvonlar bunaqa ish qilmaydigan paytda insonlar buna qilib chiqib tursa. Alloh taolo o'zi hidoyat bersin, bunaqa insonlarni bizning diyorlarimizdan daf qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.